Johir 18 dan PP so'rang streamda. Aytinglar, aytinglar Johirga, Davron akaga PPda поддержка kerak ekan deb hammani chaqirib kelinglar. Butun boshli kimni streami bo'lsa, hammasini onlaynini chaqirib kelinglar, поддержка qilishadi. Belli. Qancha популярность kerak aytsin menga, aytsin, просто aytsin, bo'ldi, lapada aytsin, yozinglar menga. Qancha популярность bo'lsa, men tashlab beraman. Hozir популярность tashlayman, брат, cho'kib bo'lib qoladi, просто. Beringlar aytsini. O'zbekistoncha mana men hozir bor budimni tashlab beraman брат ga. По-любому men tashlayman, популярность по-любому yutadi, брат. Beringlar aytsini. Masimi? По-любому поддержка qilishimiz kerak. Albatta поддержка qilamiz. Mana Davron aka, siz uchun maxsus. Abdushipir ham yurakdan chiqqan ключка bu aka. Davron aka xursand degan umiddaman. Rahmat aytish shart emas. لو تستمع يا عبد الله، لو تستمع يا عبد الله.